بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ربمزدن ياردم سورب إن شاء الله بجندن اعتبارا تفسر درسمز باشليمز. وطيان سفر بز مقدمة لرده يابرب إعلان قلب ايتكن دكي بز تفسر درسمز باشلب فاتحة وهمده بقرة سورستن دوام يتمز زبترب ايتكن دك. لكن كبچلي برادرلارمز طرفدن منشو تكليفمز اوزگرترش va hamda kichkina suralarda tafsir qilishimizni aytib o'tishgan edi. Inshaalloh mana shu kichkina suralardan boshlashdi qasd qildik. Bu o'zimizga ham mana shu takliflar inshaalloh yoqib tushdi. Demak, kichkina suralardan tafsirimizni inshaalloh bugundan e'tiboran boshlaymiz. Xo'p, bugun hijriy hisob bilan hisoblaydigan bo'lsak, 1440 sana bo'lib, 4-chi Rajab kuni. Xo'p, ya'ni dushanba kuni. Ya'ni bu albatta hijriy kunda, buni boshqacha yavmul itnayn deb aytiladi, ya'ni ikkinchi kun deb turib aytiladi. Bu ya'ni dushanba kun deb turib nazar tutib aytilgan. Inshaalloh mana shu tafsir darslarimizni birma-bir kichkina suralardan Qul a'udhu bi robbin nas, undan keyin Qul a'udhu bi robbil falaq, undan keyin Ixlos surasi, ya'ni xuddi mana shu shaklda yuqoriga asta-sekin chiqib ketaveramiz. Xo'p, ba'zilarda xayoliga kelmasinki, bu narsa bunaqa qilib o'qishli makruh deb turib aytmasin. Biz o'qiganimiz yo'q, balki tafsir dars qilib ketyapmiz. Shuning uchun ham bu birinchidan, ikkinchidan o'z aslida Qur'onda albatta teskari o'qilmaydi bu narsani ulamolar makruh degan, lekin u namozda va yoki bo'lmasa inson masalan Qur'on o'qiyotganda masalan kichkina suralardan yodlagan bo'lsa, mana shu narsani endi misol uchun bir pora ikki pora bo'lib qolgan bo'lsa, albatta bir tartib bilan tepadan misol uchun amma porasini yodlagan bo'lsa, misol uchun mana shu tepadan o'qib tushgan yaxshi. Lekin pastlar masalan pishmagan bo'lsa, albatta bu tepalardan yodlab chiqib ketsa bo'laveradi, ya'ni u odam makruh qildi degan narsa bo'lmaydi. Lekin bu ulamolarda makruhi nima bo'lgan taqdirda ham. Xo'p, inshaalloh hozir mana tafsir darsimizni boshlaymiz. Birinchisi tafsiru suratin nas vahya madina, ya'ni Nos surasini tafsiri. Nos surasi hammamizga ma'lumki Qul a'udhu bi robbin nas. O'zasi Falaq va Nos suralari bitta nozil bo'lgan deb turib rivoyatlarda kelgan. Mana Imom Muslim radhiyallohu Imom Muslim rahimahulloh Uqbat ibn Amir degan sahobidan rivoyat qilib keltiradiki, Rasul sallallohu alayhi va sallam aytgan: "Alam taro ayatin unzilat hadhihi laylata lam yura mithluhunna qattu." Mana bu kechada nozil bo'lgan oyatlarni ko'rmadingizmi? Ularda mana ya'ni mana shu oyatlarga o'xshagani hech qachon bir nozil bo'lmagan edi. Bu oyatlarda bittasi Qul a'udhu bi robbil falaq va ikkinchisi Qul a'udhu bi robbin nas. Ya'ni mana shu oyatlar deyishdan maqsad mana bu suralar. Demak, mana shu ikkala sura bitta nozil bo'lgan deb turib aytiladi. Va hamda yana ba'zi bir rivoyatlarda mana bu sura o'zi asli sura emas, balki Ibn Mas'udni so'zlari deb turib ham aytilgan radhiyallohu anhu. Lekin mana bu shos, ya'ni o'ta zaif bu narsa. Haddan tashqari zaif. Shuning uchun ham buni e'tiborga olinmaydi. Bu so'z zaifligicha qolaveradi. Ulamolar bunga e'tibor bermagan. Balki ulamolardan mutawatir bo'lib kelganki, mana bu sura u Qur'ondan. Biz mana bu surani ikkalasini albatta birdaniga tafsir qilmoqchi emasmiz. Balki har bitta surani ma'nosi o'ziga xos bir ma'nolari bo'lganligi uchun buni alohida-alohida qilmoqchimiz. Va hamda oldin biz muqaddimada aytib o'tgan edikki, bizi bu tafsir kitobimiz Shayx Sa'di degan, ya'ni Shayx Sa'di deb mashhur bo'lgan bir kishining kitobi. Mana bu kitobimiz Qur'onning ma'nolariga juda ko'p e'tibor bergan va e'tibor berganda ham aqida va fiqh, mana shu asosiy aqida jihatidan e'tibor berganligi uchun va asosiy ma'nosiga e'tibor berganligi uchun biz mana shu kitobimizni tanladik. Shuning uchun ham mana shu kitobimizdan biz asta-sekin dars qilib ketamiz. Asta-sekin mana shu kitobdan dars qilamiz, chunki bu mana shu tafsirimiz umumiy bir oddiy xalqqa va hamda boshlang'ich bo'lgan talib ilmlarga juda foydali bo'lganligi uchun. Xususan ulamolar hozirgi kundagi, misol uchun shayxlarda masalan talib ilm qaysi tafsirni o'qisin deb aytiladigan bo'lsa, albatta ulamolar ham aytadi. Misol uchun mana shu ulamolardan mana shayx Abdulaziz Torifi hafizahulloh. Biz bu kishini Al-Hijau fi Shar'i wal Fitra degan kitobini dars qilib chiqdik. Mana shu kitobida, ya'ni xullas mana shu kitobida emas, u shayxning o'zini fatvolari masalan talibiy ilmlarga mana shu tafsirda, ya'ni nima qiladi, tavsiya beradi. Mana shu tafsiru Sa'diyda tavsiya beradi, chunki bu ma'nolarga ko'p e'tibor berganligi uchun. Ya'ni undan tashqari ko'p shayxlar mana shu tafsirga, misol uchun Shayx Usaymin yoki boshqa shayxlar ko'p
misol uchun tolibiy ilmlarda mana shu tafsirga undaganki, nima uchun desa, birinchi navbatda ma'nosiga, Qur'onda asosiy ma'nosiga e'tibor bergan. Undan keyin aqidaga e'tibor bergan, undan keyin mana shu oyatlardagi foydalarini chiqarib bergan. Shuning uchun ham Robbimizdan so'ragan holatda mana shu kichkina suralardan darslarimizni davom ettiramiz va hamda har bitta surani alohida qilamiz. Garchi bu ikkala sura mana aytib o'tganimizdek bitta bo'lim nozil bo'lgan bo'lsa ham. Demak, birinchidan mana Nos surasini tafsiri. Bu sura Madinada nozil bo'lgan suralardan bo'lib, Rasul sallallohu alayhi va sallam sehrlanib qolganligi sababli nozil bo'lgan deb turib aytilgan. Bu haqida endi asosiy rivoyatlar kelgan, biz u rivoyatlarga e'tibor bermaymiz. Biz oldin ham aytib o'tganmizki, biz ya'ni bu haqida ko'p gapirmaymiz, balki biz o'zi asl tafsirdan o'ta darajada bir ilmimiz yo'q. Balki mana shu asosiy ma'nolariga cheklanib ketamiz. Shuning uchun ham siz bilan biz ma'nosini bilishga o'zi mukallafmiz. Mana shu narsani inshaalloh bilib amal qilishlikka harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Va Rasul sallallohu alayhi vasallam xosatan mana shu Falaq va Nos suralarini o'qib, doim o'zlariga dam solib yurardi. Mana Imom Molik Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilgan bir rivoyati bor. Rasul sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lib qolgan paytda Rasul sallallohu alayhi vasallam o'zlariga Muavvizatayn surasini o'qirdi. Muavvizatayn surasini, ya'ni mana shu Qul a'udhu birobbil Falaq, Qul a'udhu birobbin Nas suralarini o'qirdida, undan keyin o'ziga yanfut degan, ya'ni nafas urardi. Ya'ni qilib turib, misol uchun o'zlariga mashna qilib tashlaydi. Va ba'zi paytlarda agar Rasulullohning kasali qattiqlashib ketadigan bo'lsa, Oyisha onamiz aytadiki, men o'qib qo'yardim. Rasulullohning qo'llariga o'qirdimda va Rasulullohning qo'llari bilan o'zini misol uchun nima qilardim? Hali duo qilgan singari hamma yeriga qo'llarini surkab chiqardim degan mana shu surani barakasini umid qilib turib. Buni Imom Buxoriy, Abu Dovud, Nasoiy, Ibn Mojalar rivoyat qilgan. O'zi aslida bundan Rasul sallallohu alayhi vasallam mana shu suralar, ya'ni Qul a'udhu birobbil Falaq, Qul a'udhu birobbin Nas suralari tushligidan ilgari Nun surasini oxiridagi oyatini o'qirdi. Nun surasini oxiridagi oyati, ya'ni 51-oyat va yakadullazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra va yaquluna innahu lamajnun. Ya'ni kofir bo'lgan kishilar sizni o'zini ko'zlari bilan yiqitib yuborishlikka yaqin bo'ladi zikrni eshitgan paytda degan. Ya'ni mana shu Qur'oni Karimda eshitgan paytda. Va bu majnun deb turib Rasul sallallohu alayhi va sallamni mana shunday deb turib aytishgan. Sababi nima? Mana shu zikrni haq ekanligini ular bilgan. Yoki bo'lmasa, mana bu narsa ularga sehrdek ta'sir qilgan. Shuning uchun ham. Ya'ni Rasul sallallohu alayhi va sallam mana shu suralarni ilgari o'qirdi, misol uchun o'ziga ko'z tegmasligi uchun mana shu Nun surasini oxirlarini o'qirdida, keyin mana bu sura nozil bo'lgandan keyin Rasul sallallohu alayhi va sallam mana shu jinlarda ko'zlari yoki odamlarda ko'zlaridan panoh so'ragan holatda mana shu ikkala surani o'qirdi. Boshqa suralarni o'qmardi keyin. Bu hadis bu bunaqa rivoyat haqida Termiziy, Nasoiy, Ibn Majah va boshqalar rivoyat qilgan. Xo'p. Demak, inshaalloh asta-sekin ma'nolariga kirishamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Qul a'udhu birobbin Nas, Malikin Nas, Ilohin Nas. Min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ayting ey Muhammad alayhisalom, insonlarning robbisi, insonlarning podshohi, insonlarning ilohiga iltijo qilib so'raymanki, vasvasa qiladigan xonnas bo'lgan shaytonning yomonligidan panoh so'rayman. U shunday bir shaytonki, insonlarning qalblarini vasvasa qiladi. U shaytonlar jindan va insondan ham bo'lishi mumkin. Demak, mana bu sura insonlarning Robbisidan panoh so'rashlik, insonlarning podshohi va insonlarning ilohidan panoh so'rashlikni o'z ichiga oladi. Qana qilib o'z ichiga oladi? Shaytondan panoh so'rashlikni. Shaytondan panoh so'rashlikni faqat Alloh taologagina iltijo qilasiz. U shayton shunday bir narsaki, butun yomonliklarda asli u. Yomonlikda bir butun narsasi, bir moddasi u. Ana shuni fitnasidan, ana shu shaytonning yomonligidanki insonlarning qalblarini vasvasa qiladi u. Insonlarga yomon narsani chiroyli qilib ko'rsatadi. Mana shu chiroyli narsani, ya'ni bir yomon narsani insonlarga chiroyli qilib ko'rsatib turib, ana shu yomon narsani insonlarga go'zal bir suratda ko'rsatadi. Mana shu yomon narsani keyin undan keyin go'zal suratda ko'rsatganidan keyin odamlarni mana shu yomonlikni qilishlikni qas qildirishlikka harakat qiladi. Odamlarga masalan rag'bat berib turadi. Demak,
u shaytonni yomonligi mana shunday. Va hamda shayton odamlarga, insonlarga, xosatan musulmonlarga, qolganlarga ommatan vasvasa qiladi. Yaxshilikni xunuk qilib ko'rsatadi va mana shu yaxshilikdan odamlarni, musulmonlarni orqaga tortgizishga urinadi. Va mana shu yaxshilikni boshqacha bir suratda ularga ko'rsatadi. Demak, shayton doimo mana bu holatda ekan. Doim qanaqa mana shunday vasvasa qiladigan holatda vasvasa qiladi, vasvasa qiladi. Va xonnas degan kalimaga keladigan bo'lsak, ya'ni bu shayton banda Robbisini eslagan paytda orqaga qochadi. Xonnas degani qochadigan shayton degan ma'noda. Demak, min sharril vasvasil xonnas qochadigan shaytonning vasvasasini yomonligidan degan bir ma'noda ekan. Demak, mana bu shayton qochar ekan orqaga. Qachon banda agar Robbisini zikr qilsa va Robbisidan mana shu shaytonni quvishlikka yordam so'raydigan bo'lsa. Demak, insonga vojib bo'ladi, lozim bo'ladiki, Allohni rububiyati bilan yordam so'rashi. Ya'ni Allohdan yordam so'rashi kerak. Butun odamzod Allohni rububiyati bilan panoh so'rashi, Allohni rububiyatiga bog'lanishi vojib bo'ladi. Ya'ni bu degani biz ilgari aqida darslarimizda aytib o'tganmizki, Alloh taoloni tavhidi bo'linadi 3 qismga deb. Rububiyat qismi bor, uluhiyat qismi bor, ism sifat qismi bor. Rububiyat qismi Alloh taoloni o'zini fe'li bilan o'zini yakkalashlik degani bu. Ya'ni Alloh taolo misol uchun yaratadi, rizq beradi, butun olamni boshqaradi. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi shan. Butun osmon yerdagi jonzotlar Alloh nima ish qilyapti deb turib so'raladi, lekin Alloh taolo har kuni bir mashg'ul u Alloh taolo. Har kuni ishi bor. Ya'ni doim Alloh taolo bir odamning duosini eshitayotgan, bir odamga yordam berayotgan, doim Alloh taolo u mashg'ul bo'lgan zot. Lekin o'zini yuqorida arshida o'tirgan holatida. Lekin o'tirgan deb turib aytishlik mana bu narsa o'zi asli to'g'ri emas, arshga ko'tarilgan holatda deb turib aytamiz. Demak, u zot mana shunday ekan. Ya'ni ulug' zot bo'lishi bilan birgalikda biz Alloh taoloning rububiyatiga iymon keltirishimiz kerak ekan. Ya'ni rububiyat rizq beruvchi, yaratuvchi, butun koinotni boshqaruvchi degani. Va hamda uluhiyat bo'ladigan bo'lsa, biz bandalar o'zimizni ibodatimizni yolg'iz Allohga qilishimiz mana bu uluhiyat bo'ladi. Mana bu narsani tushunaylik. Demak, butun xalq hammasi Allohning rububiyati va podshohligini ostiga kirib ketadi. Butun yerda o'malagan jonzot borki, Alloh taolo uni peshonasi tolasidan tutadi. Ya'ni bu mana shu yerdan peshonasidan azoblaydi degani insonning miyasidan azoblaydi, aqlidan. Va hamda insonlar Alloh taoloning uluhiyatidan ham yordam so'rab iltijo qilish kerak. Ya'ni Alloh taologa iloh deb turib, Rob deb turib nima qilish kerak? Ibodat qilish kerak bo'ladi. Shunday bir Alloh taolo iloh bo'lgan zotki, mana shu uluhiyati uchun insonlarni yaratdi. Ya'ni iloh yakka yagona zot. U odamlarga Alloh taolo va odamlarni, ya'ni dushmani bo'lgan shaytonni yomonligini daf etishligi bilangina odamlarga mana bu uluhiyat keyin bir barqaror bo'ladi, bo'lmasa barqaror bo'lmaydi. Odamlar qachon Alloh taologa to'la to'kis ibodat qila oladi? O'zlarini dushmanligini, ya'ni o'zlarini insonlar o'zlarini dushmanligini daf etishligi kerak. Eng katta dushman shayton. Shuning uchun mana talbis iblis darslarimiz bo'lyapti. Katta dushman bo'lganligi uchun va yana eng katta dushman insonga nima? Insonlardan bo'lgan shaytonlar. Ana shulardan qutulishga harakat qilish kerak. Bularga qutulishdan harakat qilish u nima bo'ladi? U jihad bo'ladi u. Demak, fala tatimu lahum illa bi daf'i sharri aduwihim. Insonlarga o'zlarini dushmanini, yomonligini faqat daf etishlik bilangina uluhiyat to'liq bo'ladi. U dushmandan maqsad kim? Dushman ki bu odamlarni uluhiyatdan to'xtatishdi, Allohdan to'xtatishdi xohlaydi. Odamlar bilan mana shu uluhiyatni o'rtasini to'sishdi xohlaydi. Ularda o'zini, mana shu shayton o'zini guruhida qilishni xohlaydiki, jahannam ashablaridan bo'lib ketishi uchun odamlar. Va hamda mana shu vasvasa bu jindan, shaytondan bo'lganidek, xuddi shuningdek odamzoddan ham bo'lar ekan. Shuning uchun ham Alloh taolo bu oyatda oxirida minal jinnati van nas deb turib aytdi. Ya'ni insonu jindan bo'ladi deb turib aytdi. Shuning uchun ham misol uchun bir ba'zi insonlar borki, u inson shayton sifat inson bo'ladi. U qanaqa bo'ladi deb aytilsa, haqni shunday bo'yab, teskari qilib uni nohaq qilib ko'rsatib beradi. Yoki bo'lmasa masalan
shayton sifat bo'lgan odamlar hijob kiymasa ham bo'laveradi, bu fatvo bor deb turib mana shunaqa qilib aytaveradi, yoki shunga o'xshagan hijobni oyatlarini yo'q qilib yuboradi, yoki shunga o'xshagan holatlar nihoyatda masalan riboga ruxsat berib yuboradi, yoki ko'p narsalarga ruxsat berib yuboradi. Mana bu narsalar shayton bo'lgan olimlar yoki bo'lmasa shayton bo'lgan odamlar borki, misol uchun biron bir yaxshi amalni qilaman deydigan bo'lsangiz, sizni orqaga qaytkazadi. Misol uchun ikkinchisiga uylanaman, yaxshilik qilaman deb aytadigan bo'lsangiz, sizni nima qiladi? Orqaga qaytkazaveradi. Mana bu narsa nima bo'ladi? Ana bu holat ya'ni shayton bo'lgan u inson deb turib aytiladi. Shuning uchun Alloh taolo minal jinnati van nas deb turib mana shu surani oxiridagi oyatini demak shunday deb mana to'xtatdi. Demak, mana bu oyatini biz Alloh taoloning surani ko'radigan bo'lsak, mana bu sura asosiy mana ma'noga e'tibor berdi. Mana shu tarzda inshaalloh tafsir darslarimiz qo'ldan kelgancha davom etkizamiz. Alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va manfaatli qilgan bo'lsin. Vallohu alam. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.